Çünkü ko'pchilik bir maqsad qo'yadi-da, o'shanga erishganimdan keyin baxtli bo'laman deb o'ziga krest qo'yib qo'yadi, ramkani ichiga solib qo'yadi deydi. Ya'ni bir narsa eng oxirgi gapim bu, bir maqsad qo'yadi, o'shanga erishganimdan keyin deydi, men o'zimni baxtli his qilaman deb odam o'ziga o'zi haligi ramka qo'yib qo'yadi va o'sha narsa eng katta xato deydi. Etap, ya'ni jarayon sizni baxtli qilish kerak. Bu yerda ikkita yo'l bor, yoki degan yo'l turadi deydi. Masalan, siz o'ylaysiz, 100 million dollar pul topganimdan keyin men o'zimni baxtli his qilaman, keyin ishlamasam ham bo'laveradi deb aytasiz. O'shanda sizni